Assalomu alaykum. Hop, xudo xohlasa bugun a, bir nechta valyutali paralar, oltin, balkim a, kriptovalyutalarni ham shu kelayotgan haftamizga qisqacha qo'ldan kelgancha analiz etamiz. Hop, birinchi bizada funt dollar valyuta birligi, valyuta parasi 1 soatlik time frame. Oxirgi a, oxirgi oy desak ham to'g'ri bo'ladi. Ancha yaxshigina tepaga yurib berdi. Uzoq vaqt longda bo'ldik. O'ylashimcha yana dalcha long ketamiz. Bunga sabab birinchidan hozir bizani trendimiz long trendga o'tganmiz. Bu 1 soatlik time frame. Hop, agar bu yerda masjidga yaxshilab qaraydigan bo'lsak, bu yerda yaxshigina likvid yig'ilyapti. Buni biza kattaroq, ya'ni 4 soatlik time frame'da chiroyliroq ko'rinishga ega bo'ladi bu narsa. Bu likvidlik 4 soatda yaxshiroq ko'rinadi, chiroyliroq yig'iladi. Masalan, chist likvidni o'zini oladigan bo'lsak, hop, barsa bo'yishi o'rni shu yerda bo'lishi mumkin. Yoki hop, kunlik time frame'ga o'tamiz. Mana bu yoqda bizada yana ham chiroyli ko'rinish bergan. Hop, mana bu yoqda birinchi likvid yig'ilgan. Keyin bu yerda ham yig'ilgan deya olamiz. Mana bu bizani 3-chi likvidimiz bo'ladi. Hop, likvidlarni belgilab oldik. Bizda trend bor, likvidnost bor. Xo'sh, yana topib ko'ramiz. Mana shu tortib ko'ramiz. Hozir bizada 0.8 zonani kutib olishimiz mumkin. Yani atkat bo'lib 0.8 dan keyin dalcha yana bayga ketish ehtimoli bor. Ya'ni yoki bunaqasiga yana bir 0.5 dan qaytib berishi mumkin. Xullas, har bir zonadan qaytib berish ehtimoli bor. Lekin bizda hozir eng kuchli zona bu 0.618 bilan 0.79 zonamiz bo'ladi. Bunga sababimiz agar bu atkat beradigan bo'lsa, mana bu yerda eski likvidimiz bor. Minimum va maksimum olib tortamiz. Ya'ni bizada eng chiroyli nuqta bu 618 yokida 79 zona juda kuchli zona hisobida ketyapti. Time frame'da. Ya'ni shu zonalarda biza bayga limit kelib qo'yib, dalcha yana tepaga long ketishimizni rejalashtirsak bo'ladi. Endi bu birinchidan keyingi hafta mobaynida bo'lmasligi ham mumkin. Bir necha kun, bir hafta, 2 hafta vaqt olishi mumkin. Endi bu birinchi ideyamiz. Ikkinchi ideyamiz esa bu yerda likvid chizib qo'yganmiz. Likviddan, ya'ni mana shu chizig'i tepasidan bizaga yurib berishi mumkin. Ya'ni mana shu o'zidan, ya'ni bu yoqqa tushib o'tirmasdan yurib berish ehtimoli ham bor. Agar
Endi bu в основном biza mana shartda bizani kutayotgan har xil nima desa bo'ladi, новостной fonda aniq bo'ladi. Bundoq olib qaraganda. Hattoki endi biza agar likvidni usha olmaydigan bo'lsak, mana shu likvidni agar olib ketmasa, unda уже biza 0.38 zonani birinchi navbatda kutib olamiz. Agar bundan ham qaytib bermaydigan bo'lsa, 0.5 zonani, keyin oxirida eng kuchli bo'lgan zonamiz 0.618 yokida 0.79 zonani kutib olsak bo'ladi. Endi bu qatgacha borish mumkin degan narsani to'g'risini aytaman, bu narsaga hech kim javob bermaydi. No, ehtimoliy ravishda bizani kutib turgan zonalar bu birinchisi mana bu zona. Mana shu zonaga keladi, chunki bu psixologik zona. Ya'ni bu yoqqa уже bir marta, ikki marta tegib kelavergan. Keyingi zonamiz bunisi. Undan keyingisi esa bunisi. Mana shu zonalarni biza o'zimizni potensialniy kelajakdagi take profitimiz qilib olsak bo'ladi. Ko'ramiz endi xudo xolisa bu yog'iga vaqt ko'rsatadi. Bilamisi mana shu kelayotgan haftaga reja shu. Hop. Endi boshqa parani oladigan bo'lsak, masalan, oltinni olaylik. Hamma oltinni yaxshi ko'radi-yu. Hamma oltinni yaxshi ko'radi. Bizda dnevnoy time frame'da faqat long ancha yildan beri постоянный long bo'lgan. Yana dashi long deyamiz biz. Xolasa bu ham o'sib berishi kerak. Endi bu yerda mana o'zi chiroyli qilib likvid yig'ib beribdi. Buni biza birinchi Fibonacci'ni topganimizda o'zgartirib ko'ramiz. Hop, 0.38 zonadan qaytib bergan desak ham bo'ladi. Adinchi yetib kelmagan. Hop. Bu likvid zonamiz. Likvid zonamiz yorib o'tgan. Birinchi likvidni bu chiziqda belgilab olamiz, chunki mana shu o'ringa ko'p marta kelib teggan. Bu bizani chiroyli likvid zonamiz bo'ladi. Endi xo'sh, likvid zonamiz minimumi bor. Maksimumni olib belgilab olamiz. Mana shu holatda katta ehtimol bilan bu kunlik time frame bo'lgani uchun kunlik time frame'da bu shu uровеньni test qilib yana uchib ketish ehtimoli katta. Lekin bunga kelguncha balki bir hafta o'tar, balki 3-4 kun o'tar, balki bir kun. Bu shu hafta chiqadigan har xil long stiliga bog'liq. Agar новостной fonda agar tez impulsdan yurib ketmasa, unda ko'proq kutib qolamiz. No, bizani xudo xolisa nimamiz, maqsadimiz shu keyingi haftaga 3000 dan ancha o'tib berishi kerak. 3000 urib bo'lgan. Endi 3100, 3050 mi? Bitta ham masalan Fibonacci topib ko'rsak bo'ladi. Fibonacci topib ko'radigan bo'lsak, bizani oldingi likvid zonamiz 0.38
Fibonacci 0.38 zonasiga to'g'ri kelyapti. Ya'ni bu nechta bo'ladi? Xuddi o'sha hozirgi funt ko'rsatganimdek, funt tugilagi juda kuchli zona hisoblanadi. Chunki Fibonacci 0.38 zonasi ularni likviddagi zonamizga to'g'ri kelyapti. Bu yerda eng maksimum nuqtamiz shu butun tarix bo'yicha. O'shaning uchun bu yerda Viyolada уже psixologik zonalar yo'q. Buni o'zi o'sha psixologik zona hisoblanadi. Shuning uchun long kechish ehtimoli bor, juda katta. Chunki shu kungacha faqat longda yurgan. Endi bu narsa atkat berib, keyin longga ketish ehtimoli katta. Hop, endi nimani ko'ramiz? Ko'rdik. Audi. Audi'miz time frame'da fonga olib qaraydigan bo'lsak, trend short da ketyapti. Psixologik zona. Ikinchi psixologik zonamiz mana shu bo'ladi. Mana biz o'sha darajalarni o'rnatib oldik. Support va resistance. Uровень поддержки, уровень сопротивления o'rnatib oldik. Endi bu yerda уже ko'rib turganingizdek minimumimiz tegan, ikkinchi marta tegishi bu. Bayga bo'lsa 1, 2, 3 uchlandirga ketadi. Mana bu yerda ikkita mana bu 4 marta tegan bu o'ringa. 4 marta tegani bu o'rinni juda ham kuchli qiladi. Bu dunyo time frame'da bu yoqqa yetib borish uchun oylar kerak bo'lishi mumkin. Bizani o'zi hozirgi maqsadimiz kelasi bizay hozir kelayotgan haftaga analiz qilish. Shuning uchun biza hop ikki olib o'tib ko'ramiz. Hop, 4 soatlikda. 4 soatlikda buyoqda Fibonacci'ni topib ko'ramiz. Xo'sh, Fibonacci'miz o'zi ishlab bergan desak ham bo'ladi. Endi agar masalan 8 dan 15 dan qaytib bergan, ishlab bergan Fibonacci. 4 soatlik bizda sal qiyinroq vaziyat, lekin bu yerda mana oladigan bo'lsak, likvidность yig'ilgan. 1 soat bilan o'tarkanmiz. 1 soatlikda bu juda ham chiroyli likvidность. Shokolad deydi. Hop. Chizib olamiz. Вроде yog'ib o'tganga o'xshaydi. Buradan hop, Fibonacci'ni topib ko'ramiz. Chunki уже 1 soatlik time frame'da bizga buy trend hisobiga ketadi. Mana shu o'zi, ya'ni likvid bor. Bu birinchisi, bu ikkinchisi. Necha уже sekin longga harakat boshlangan. Shuning uchun biz Fibonacci'ni longga tortamiz. Hop, Fibonacci'ni to'g'ri tortildi. Endi bizani kutadigan, qilishimiz kerak bo'ladigan ish yana o'sha haligi aytganimdek, mana bu zona. Bundan oldingi likvid zonasi. Bundan oldingi likvid zonasi bizga atkat model berishi mumkin.
harakat qilib berishi mumkin. Bu shu zonagacha yoki yo'nalishga ketishi ham mumkin. Ikkita ssenariy, ya'ni bu yerdan ketishi ham mumkin. Yokida biza bo'ladigan zona bu 0.38 zona. Yokida shu likvidimizni maksimum zonasi yo'nalishi yana davom etishimiz mumkin. Shunaqa holat, bir soatlik time frame. Bu yoqqa kelguncha nima deydi? Bu bunaqa yurib kelishi mumkin. Bunaqa yurishga o'zida bir 2-3 kun vaqt ketadi. Audioda ideya shu. Bay. Hop, yana ko'ramiz. Yanada nima holat? Yanadagi holatimiz soatlikda ancha kattaroq anaqani ko'rdik. Xo'sh, short. Birinchidan biri short. Значит, shortga juda qidiramiz. Shortga qidiramiz. Kunlik time ko'rinishi. Mana kunlik time frame'da juda oliy likvidlarimiz bor. Oldingi likvid, bu likvid bundan keyin yig'ilayotgan likvid. Hop, bizani bundan oldingi likvid harakat zonamiz, ya'ni bunga уже tegib bo'lgan, yetib kelgan. Agar Fibonacci'ni tortadigan bo'lsak, 0.5 zonadan reaksiya olgan 0.5 zona va bizani уже bundan oldingi likvid olgan joyimizdan harakat bergan. Ya'ni bu degani bo'lishi mumkin. Hozir masalan 0.618 ham chiqib berishi mumkin, 0.79 dan ham chiqib berishi mumkin. Katta ehtimol bilan bu hozir bizdagi dalshi short ketish nimasini beryapti ehtimolini. Ya'ni ko'rgan hatto biza bilan yana dalshi short qilamiz. Hop, примерно buni oladigan bo'lsak, hop, примерно mana shu zonagacha. Mana shu zonani kutib olamiz, xudo xohlasa. Bizada darajamiz bor. Pastki darajamiz sekin bo'ladi. Pastki darajamiz bor. Mana shu kecha xudo xohlasa kelishi kerak. Hop, keyingi qaramiz. Euro USD. Euro USD oxirgi payt harakatda bo'ldi. Impuls harakatidan keyin ozgina qiyin bo'lishi mumkin. Shunday baribir bu yerda ham nimamiz bor? Time frame'da kuchli darajamiz bor ekan. Ya'ni yaxshi zo'r. Hop, bu yoqda bo'lsa mana
endi shunaqa hop endi buyog'iga darajalarimiz bor degan darajalar qoladigan bo'lsak ikkinchi nima deydi bu globalniy darajada bo'lsa undan keyingi turadigan daraja ekan ya'ni bu hozir откат berish boshladi откат berish qatgacha berishi mumkin откатimiz juda impulsivniy harakat qilgani uchun откатimiz ham impulsdan tushib ketish ehtimoli bor ya'ni bu judayam tez bo'ldi bu narsa birinchi kun ikkinchi kun plus minus 10 kunda mana shu holatga keldi bir ikki uchda plus minus bir haftada kelib turadi mana shu holat yana xuddi shu holat bilan shtatga berishi ham mumkin qaysi zonagacha savol bitta mana bu zona bor judayam zo'r yig'ilgan nima judayam zo'r yig'ilgan kuchli burada bayg'inlikda liquidi bor o'tgacha kelishi ham mumkin ana buni yo'qdan qaytish ham mumkin o'zimizga o'zi yig'ilib ko'pincha soniylik sonimiz bor bu yerda Fibonacci topib ko'rsak bo'ladi turamiz likidimiz mana shuni birinchi zona topib ko'ramiz hop 38 zona birinchi bo'ladigan joyimiz likidi mana o'sha aytganimdek 15 zona bizani mamlakatimizga azimut o'rtaga agar Fibonacci'ni azimi oldingi maksimumga tortadigan bo'lsak 15 zona mana 15 zona bu 15 zona mana bilan oldingi ramplarni kuchli desa tengma teng keladi endi agar bu yerdan bu kuchli zona hisoblanadi agar bu yerdan ham tushib ketavermasa 1618imiz ham bizani ya'ni 05 ham 1618 ham 79 zonalarimiz juda kuchli zonalar judayam ko'p ikkinchi variantimiz bu более простой variant bu asosida ya'ni buni yorib ketishi ehtimoli ham bor endi ham o'sha har xil fundamental tahlil asosida ko'rib tushsak bo'ladi siyosatga bog'liq chiqadigan xabarlarga bog'liq так texnический analizda holat shunaqa natijada mana bu zona judayam kuchli shu zonagacha откат berib turib keyin дальше payga ketishi mumkin ya'ni bizani eng tepasidagi psixologik darajamizgacha borishi mumkin borish ehtimoli bor katta juda endi evroni ko'rdik yana harbiy serpina endi oxirgi 24-chi birdaniga berdi Tramp kelgani shunday fon asosida
Hmm, va nima deb yana darajalarimiz bor. Aniq bir darajamiz bor. Asoslangan hollariga qilsak ham bo'ladi. Hozir darajani olgan, pastki darajamizni tutgan, va nima qilamiz? Mana shu ko'ramiz joyiga. Mana 138 o'rnida hozir o'sha 138 dan ishlasak ham bo'ladi. Может, ketishi ham mayli. Buni kichikroq Trendimiz mum o'zini oladigan bo'lsak, albatta ham o'ylashguncha bor. O'ylashguncha bor. Birinchi bo'ladigan joyimiz bu daraja. Shu darajagacha long bo'lish ehtimoli bor. Hammani ko'rgan birinchi Bitcoin degan ya'ni shokoladli yig'ilibdi. Ba'zi chiroyli va videoda 8 zonadan ishlab bergan desak ham bo'ladi. Garchi bayt etadi. Albatta, bor zonamiz shu hafta mobaynida biza ko'ramiz. Qonunni ko'rish ehtimoldan 86-87 ming dollardan qaytarish mumkin. Ya'ni likvidimiz dana qaytarish mumkin. Mana yonida yana qaytish bergan. Qaytish berganda yana bu yoqqa kelyapti. Yana kelib, yana retest berish mumkin. Borib o'tishga mumkin. Yana qaytib ketishga mumkin. Mana bu joyni 86-87 qaytib ketish mumkin. Ikkinchi varianti ana shu holat bo'lishi ham yana ikkita variant. Bu 0,5 dollardan ham holat.
Tron. Hop, Tron esa-da for karakter oldu. Savaşçı tarihlerinde Namıkdagi rohbar degan bo'lsa bir kunlik aytganda ya'ni boshqa vaqtda ham bo'ladi. Ba'zi tushunsiz bo'ladi, ba'zi tushunsiz bo'ladi. Omad Namlikda nima shu barra boshlangan boshlangan katta ehtimol bilan yana yig'iladi va pastga tushib ketadi. Va mavjudiyat yetgan yo'lakka yoki bayskop bilan kirasiz bo'ladi. Darsi short, darsi short, xabarga or kelishi mumkin. Darsi short bo'ladi. Bu hozir pastga ketishi mumkin. Zonasini yorib ketib ham mumkin. Shu atlanmagan reaksiya olib tushib ehtimoli bor. Hop, bilan oxiriga tortib kerak. Chiroyli qilib ketaverishdi. Boramiz. Hop, olgan olgan paydo bo'lgan
نعم. خب بسیار در شورت استعمال بار بسیار ترند من الشورت يعني أدخل غالبية من السهولة غالبية بالنسبة لي قصان قطرة يضرب بشوي شوية كبير طبعا لا أصلا هذا لا يكون سبب كان يمكن هذا الاختار منها ممكن أنا اللي يشوف هذا الشورت الشورت شوية كبير يعني ما أشتغل من يجي قدام على بعض طبعا يعني شوط ثالث العمل في تدريب البالغ كان تقرير كان تقرير كان سؤال حالة يقين في مجال بالتدريب في في الطبيعة في العالم يعني نقول تركز على اللي في المحشي دور الأطفال في أوجان ولا هذا الشخص كان طبعا يعني على بعض يعني
Camera. Ikiwa na mzangu kati ya sport wa katika kutoa la sport koyan قبل خالص حوالي 60 أنا بعمل يعني مثلا كل يوم يعني yoga ada foco de carga algo antes realmente portabilité volta e stare tempo con la con solana e tronania na anche operador pode mini anche proprio Italian guardo che italiano che no possiamo vai non vai non vai дальше ничего не может now the thought and after the number yeah
intorno allo stesso anche particolare, l'impianto offre di non entrare di ciò no, di droga, offre molto bene e questa meditazione vediamo le cose della vita, carta di all'inizio dopo le carte da dire, non uccidi, sono però delle cose che loro poveri e poveri agli non che è molto semplice, una reazione non tossiche, sana, dando all'inizio tanto che poi con la risorsa mamma non di altro se vuoi anche